qaysi jihatlariga qarab insonlar o'ziga crossover yoki внедорожник xarid qilishadi. Kimdirlar uchun boshqaruvi hamda dinamik xarakteriga qarasa, boshqalarga avtoning markasini nufuzi va dizayniga e'tibor berishadi. Yana boshqa avtomobilchilarga esa eng kerakligi chidamlik, hamma to'siqlardan o'tadigan, dunyoni lol qoldirgani yoqadi. Bugun men sizlarga 60 yillik tarixga ega bo'lgan avtomobilni eng qiziqarli faktlarni keltirib berishga harakat qilaman. Bu Toyota Land Cruiser. Azgina nimadan boshlangani haqida. Toyota Land Cruiser bu oddiygina hamma sevadigan avto emas. Bu avto to'g'ridan to'g'ri Yaponiyani qoloqlikdan olib chiqqan avtomobil desak ham bo'ladi. Ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin Yaponiya juda ham qiyin ahvolda qoldi. Juda ham ko'p insonlar hayotdan ko'z yumgan, juda ham katta zavodlar to'xtagan, ekonomikasi bo'lsa nihoyatda pastga qarab borardi. Bu davlat o'zini yerida ikkita atom bombasi portlashini boshidan kechirgan. Bunaqa holatdan tezda chiqish uchun transport kerak edi va bu muammoni yechimini yechishi Toyota'ni bo'yniga yuklashdi. 3 ta prototip avtoni yaratishdi. Uni ustini afsonaviy Jeep Willys-dan olishgandi. Muhim shassi jihatini Gurzavik Toyota SB dan olishdi. Prototip nomini Toyota BG deb nomlashdi. Yangi chiqqan ijodlarini test qilish maqsadida Toyota boshliqlari uni haydovchi va sinovchi bilan Fuji tog'iga yuborishdi. Ular o'zligini внедорожники qanchalik balandlikka chiqa olishini tekshirmoqchi bo'lishgandi. Fuji tog'i uxlab yotgan vulqon tog'i bo'lib, yaponlar uchun ilohiy tog' hisoblanadi. O'sha vaqtda внедорожник haydovchisi berilib ketib, tog'ga shunaqa balandligiga chiqqandiki, uni o'shatda mahalliy politsiyalar ushlab olishgandi. Hali hech qaysi avto bunaqa balandlikka ko'tarilmagandi. Toyota suv sathidan 2494 metrga ko'tarilgandi. Hayratda qolgan politsiyachilar avtomobilni ko'rib juda ham xursand bo'lishgandi. Toyota kompaniyasi zudlik bilan bunaqa avtomobillarni milliy politsiya uchun chiqarishga kontrakt tuzdi. Ozgina vaqt o'tib, O'rmon ministrligidan va qishloqlar uchun buyurtmalar tushdi. Ustki ko'rinishini Willys avtomobilidan qo'shimcha qo'shish bekorga emas edi. Bir qancha vaqt o'tib, Amerika armiyasi uchun ham buyurtmalar kela boshladi. Amerikaliklar yaponlarning avtomobillari bilan Janubiy Koreyaga, Shimoliy Koreya bilan nizolarida yordam berish uchun edi. Land Cruiser tarjima qilinganda quruqlikdagi kruiz deyiladi. Bu nomni texnik direktor Huiji Umihara topgan. Yaponlar bu nom bilan angliyalik Land Roverga ularda juda ham jiddiy raqib borligini bildirib qo'yishdi. Bu hali boshlanishi edi. Ommaviy внедорожникка boshlanishi. Toyota Land Cruiser. Vaqtlar o'tardi. Land Cruiser har yangi modellarida oddiy ishchidan komfortlik, nufuzlik hamda texnologik внедорожникка aylanib borardi. Faqatgina bitta narsa o'zgarmasdi. Uni juda ham chidamliligi. Land Cruiserni shunaqa joylarda ishlatishadiki, manaman degan внедорожникlar ham ko'p chidab tura olmaydigan joylarda. Ramalik konstruksiyasi juda ham chidamli va buzilmaydigan dvigatellar. Podveskasi bo'lsa nihoyatda buzilmaydigan qilib ishlangan. Bundan ortiq nima ham bo'lishi mumkin? Qiyin holatga tushib qolgan внедорожникка. Shunaqa joylar borki, u yo'lda juda ham chidamli внедорожник bo'lmasa, o'lib ketish qishi gap emas bo'lgan joylar. Lekin kelinglar, hammasini ketma-ket gaplashamiz. Qatlada ishlatishadi bu внедорожникка. Biznesmenlarni sevimli avtomobili bo'lishiga qaramay, jiperlar va haqiqiy внедорожникка sevuvchilar uchun Land Cruiser ziriqlashga juda ham to'g'ri keladigan avtomobil. Bu avto nihoyatda bunaqa yo'nalishga to'g'ri keladigan внедорожник. Har xil qo'riqlash xizmati va taniqli insonlarni kruzaki oddiy mashina niqobida tankdek mustahkam qilishadi. Rama hamda yaxshilangan podveska xohlagancha og'irlikka ko'tara oladi. Mijozlarning talabiga ko'ra RPG hamda minalardan ham saqlaydigan qilsa bo'ladi.
jonini saqlab qolish uchun eng yangi texnologiyalardan foydalanishadi va bu texnologiyalar maxfiy sir saqlanadi hamda hech kimga ovoza qilinmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti xayriya ishlarida urush bo'layotgan joylarda kruzakka ishlatishadi. U yo'llarda yo'llarning o'zi yo'q. Masalan, Afrika davlatlarida ular shunaqa joylardan yurishadi, u yo'llarda buzilmasligi hamda mustahkamligi juda ham katta o'rinda turadi. Va Land Cruiserni qurolli kuchlar ham ishlatishadi. Sizlar aniq televizordan yoki internetdan ko'rgansizlar. O'sha Afrika yoki urush bo'layotgan islom davlatlarida aynan Land Cruiserni katta kalibrli miltiqlar bilan jihozlantirib ishlatishadi. Bunaqa avtomobillar sotadigan servislar bo'lmagan joylarda faqatgina chidamli texnikagina ishloqlaydi. Albatta, Afrikada ham buni bilishadi. Chad Respublikasi generallaridan bittasi u Chad va Liviya o'rtasidagi kelishmovchiliklarda qatnashgan va u Toyota Land Cruiser hamda Toyota Hilux haqida shunaqa gaplarni aytgan. Yaxshi Toyota to'g'ri ekspluatatsiyada bemalol T55 tankani o'rnini bosishi mumkin degan. Uni shu gapi nihoyatda tezlik bilan butun dunyoga tarqaldi. Keyinchalik Toyota urushiga aylandi. Unda Hiluxchilar va Land Cruiserchilar ikki tomonga bo'linishdi. Land Cruiser ko'proq uzoq masofalarni zabt etadigan avtomobil sifatida taniqliroq. Bizani planetani juda ham og'ir ahvoldagi joylaridan yurishadi. U yo'lida to'g'ri tanlangan avto hayot bilan o'lim o'rtasida bo'ladi. Shvetsariyalik oila 30 yildan ortiqroq vaqt davomida o'zligini eski 1982-yilda chiqqan Land Cruiser'da dunyoni kezishadi. Ularning avtomobilining probegi 800 ming kilometrdan o'tib ketdi. Ularning ismlari Guinness rekord kitobidan joy oldi. Ularning sayohati hali ham davom etadi. Bu qahramonimizga Arktikani ham bosib o'tish to'g'ri keldi. Mana yana bitta fakt. Land Cruiser Prado hamda Land Cruiser 200 talik 14 ming kilometrni juda ham qiyin sovuq doira nomli ekspeditsiyada qatnashdi. 10 ming kilometr muzda tepalikka chiqish, tushish, muzlab qolgan daryolarning ustidan -50 daraja sovuqda yurishdi. Hatto u yoqda yo'l degan narsani o'zi yo'q edi. Faqat ular adashib qolmasligi uchun GPS koordinatasi yo'l boshlaydi. O'shanga qarab yurishardi. Bu kruzlar butun boshli yo'lni bitta ham buzilib qolishmasdan bosib o'tishdi. Ammo eng hayratlanarlisi dunyo bo'ylab sayohatda estoniyalik Mita Nilsen bajargan. U o'zini Land Cruiser'ini amfibiyaga aylantirgan va u bilan butun dunyo bo'ylab sayohat qilmoqchi bo'lgan. Bu sayohatga u 7 yil davomida tayyorlangan. 2013-yilda sayohatni boshlagan. U o'zini amfibiyasida faqatgina tog'lar yoki yo'llarni bosib o'tmasdan orol, dengiz, hattoki okeanni ham suzib o'tmoqchi bo'ldi. Lekin uni texnikasi pand berdi. Ammo Toyota Land Cruiser emas, u o'zi yasagan suzish uchun moslamasi. Atlantika orolining o'rtasida suv o'tkazib yubordi. Keyin amfibiya bir tomonga og'ishni boshladi. Sayohatchi suvni o'zi chiqarib tashlamoqchi edi, lekin teshik juda ham katta edi. Yordam chaqirishga to'g'ri keldi. Amfibiyani hamda haydovchini Rio-de-Janeyroga yo'l olgan kema o'z bortiga oldi. Kanadada amfibiyani tuzatishgandan keyin sayohat yana davom etadi deyishdi. Shu estoniyalikka o'xshab sayohat qilishni xohlarmi deyli. Lekin bunaqa sayohat odamni bir umrlik esda qoladigan sarguzashtlarga boy sayohati bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar? Ramalik nidorojnik Land Cruiser tez yura oladimi? Oddiygina tez emas, nihoyatda tez yura olishiga ishonasizlarmi? Bunaqa narsalarni tuning sohasiga kirganda haqiqatga aylanadi. Toyota ishlab chiqaruvchilari o'ziga o'xshash nemis avtosanoatiga qarab, ularni yildan yilga dunyo bo'yicha tezlik rekordlarini o'rnatayotganini ko'rib, juda ham jiddiy narsani tayyorlashgandi. 4 kilometrlik trassada Amerika NASCAR poygachisi Carl Edwards 371 km/soatni ko'rsatgan. Bu azizlar eski rekorddan 31 km/soatdan tezroq edi. U GLK Brabus V12 ga tegishli edi.
Bunaqa natija uchun nimalar qilishgandi? Standart 5.3 litrlik benzinlik V8 381 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatelli ikkita kattakon Garrel turbinasini o'rnatishdi va uni 2000 ot kuchigacha kuchaytirishdi. Korobkasini bo'lsa buyurtma asosida yig'ilgan 3 ta pog'onalikka almashtirishdi va bu superkarga aerodinamik obvesli o'rnatishdi. Lekin injenerlarning gapiga qaraganda eng qiyini ramalik konstruksiya sababli center chassis balandligida edi. Yerga yopishishi uchun juda ham ko'p narsalarga o'zgartirish kirgizishdi. Bunaqa tezlikka ko'tarish uchun ulangan joylarini va agregatlarni o'zgartirib mustahkamlashdi. Natija lol qoldiradi odamni. Maksimal tezligi 370 km/s. Ammo Toyota Speed Land Cruiser Guinnesslar kitobiga kirmadi. Ekspertlar bu avtomobilni внедорожник deyishdan bosh tortishdi. Hamda yana aytilgan jihati, o'sha paytda rekordsmeni 750 ot kuchlik Brabus GLK V12 ni sotib olsa bo'ladi. 2000 ot kuchlik Speed Cruiser bo'lsa bitta dona ekzemplarda chiqqan va u sotilmasligida edi. Ishlab chiqaruvchilar aytishdiki, Super Land Cruiser bu Toyota konsernining nimalarga qodirligini ko'rsatib qo'yish edi. Oliy maqsad bu dunyoda qilib bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q deb ko'rsatib qo'yishdi. Bilsanglar kerak, bu qahramonimiz внедорожникlar bahslarida ham qatnashadi. Hattoki eski bo'lsa ham qaysi yilda ishlab chiqarilganidan qat'iy nazar o'zgartirish kirgizilmagani ham ko'p narsalarga qodir. Land Cruiser внедорожник tuningda ham yetakchilik qiladi. Hamda u juda ham ko'p внедорожник yo'l yo'q joylarda yurish bo'yicha chempion. Uni clearansi, ramalik konstruksiyasi, juda ham mustahkam transmissiyasi, polni привод hamda mostlarni blokirovka qiladigan differensiali hamda juda ham mustahkam o'lmaydigan deb butun dunyodan olgan dvigateli bilan bu avtomobilni avtosportda juda ham yaxshi tanlov ekanligini ko'rsatadi. Внедорожник muxlislari Land Cruiser bazasida monsterlarni yasashadi. Lekin uni eng ovozi bo'lgan jihati ralli reydlarda T2 bo'yicha nihoyatda ko'p bora yutganligi sanaladi. Masalan, ralli reyd Dakarni oladigan bo'lsak, deyarli boshidan 1979-yildan beri qatnashib keladi va ko'plab yutuqlarga ega. Shuning ham hozirgi paytga kelib, Yaponiyani bu brendi o'zini klassida eng ommabop hisoblanadi. O'ylab ko'ringlar, butun bor ralli reyd bo'yicha 3 dan 1 qismini Toyota Hilux yoki Toyota Land Cruiser avtomobili bo'ladi. Hamda Toyota Land Cruiser juda ham mas'uliyatli ish. Buzilib qolgan avtomobillarga yordam berish sifatida texnika qilib ishlatiladi. Bilasizlarki, bunaqa mas'uliyatli ishga duch kelganini olishmaydi. Dakar T1da unikalni yig'iladigan, darabotka qilingan oddiy avtomobillardan farq qiladiganlari qatnashsa, T2 kategoriyasida bo'lsa, deyarli standart zavoddan chiqqandek avtomobillar qatnashadi. Land Cruiser zavoddan mustahkamligi juda ham baquvvat qilib chiqaradi. U dunyodagi eng qiyin ralli marafonni ham bosib o'ta oladi. Ralli marafonda T2 da qatnashish uchun xavfsizlik karkasini o'rnatish, yonilg'i xavfsizligini o'rnatish, sportivniy sidenalar, 6 ta nuqtalik xavfsizlik kamari bilan qo'yish, yoqilg'i pakini kattalashtirish va chidamlik rezinalar qo'yish kerak. Va yana ozgina podveskaga o'zgartirish kiritsa bo'ladi. Shunda ham faqatgina amortizator hamda prujinalarni o'zgartirishgagina xolos. Qolgan hamma narsasiga tegish va qayta ishlash mutlaqo taqiqlanadi. Hattoki dvigateli ham zavoddan chiqqan holda bo'lishi kerak. Mashina seriyniy holda qolishi kerak. Kruzak juda ham ko'p bora T2 kategoriyasida g'olib bo'lgan. Va mana sizlarga aytaman, bu avtomobilni 2014, 15, 16 yilda g'olib bo'lgandan keyin u eng zo'r chidamlik avtomobil nomini olgan. 2022 yilda Land Cruiser 2-stalikka oxirgi poygasi bo'ladi. Agar bu poygada ham yutsa, unda 9 karra jahon chempioni bo'ladi. 2023-yildan boshlab Dakar T2 poygalarida Land Cruiser 300talik ishtirok etishi boshlaydi. Yana bundan ortiq qanaqa misol keltirish mumkin bu afsonaviy joni po'latdan bo'lgan avtomobilga? Mana shunaqa afsonaviy Land Cruiser 60 yildan ko'proq vaqt davomida o'zini imijini va o'lmas avtomobilligini isbotlab keladi. Planetamizning eng yomon joylarida ham bu avtomobilga ishonish mumkin. Sizni ko'chada qoldirmaydigan avtomobil. Men sizlar bilan xayrlashaman. Sizlar bilan Shahzod bo'ldi. Avtomobillarni sevinglar, sog' bo'linglar. Ko'rishguncha azizlar.